6 qism. Duosi mustajob bola. Ibratli hikoya. Bir kuni mo'minlar amiri Umar ibn Xattob Madina ko'chalarining birida chopqillab yurgan yosh bolani ko'rib qoldi. Shu onda bolaga qarab, "Ey bola, haqqimizga bir duo qilgin. Alloh taolo bizga rahim qilsin," dedi. Shunda sahobalar, "Ey mo'minlar amiri, Alloh taolo rahim qilsin deb shu boladan duo so'rayapsizmi? Axir siz jannat bashorat qilingan 10 kishidan birisiz-ku," deya ajablanishdi. Shunda Hazrat Umar, "Ha, men undan haqimizga duo qil deb so'rayapman. Chunki u hali balog'at yoshiga yetib ulgurmagan. Hali uning amallar kitobida gunoh amali yo'q. Shuning uchun uning duosi qabul bo'ladi. Ammo biz mukallaf yoshdamiz. Bizning ustimizdan qalam yurgizilgan," deb javob berdi. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.